Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 31-oktyabr biz Farg'ona viloyati 5 bola shaharchami bu 5 bola? 5 bola shaharchasidamiz, 8-mart ko'chasida. Bugungi syomkamizda 50 dona belli galoflarimiz kelgan, Greyfordlar ham bor ekan ichida va belli galoflar. 200 kilo, 252 kilo shuni atrofidagi novosilardan kelgan, shular sizlarga syomka qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Shunda bizni kirgizgan videolar har doim birinchilab sizga yetib boradi. Hozir bularni boqilayotgan jarayoni ham bor ekan. Kattalaridan akalarimiz xuddi mana shu parodaga qiziqib olib kelib boqishib, yana mana shulardan olib kelishibdi. Xudo xolasa narxini kelishib qolsa, mana ko'chatlardan sotishar ekan. Qani biz syomkamizni boshladik. Hozir taroziga bo'lsa taroziga, oyog'iga bo'lsa oyog'iga qanchadan qanaqa ishlarni sizlarga to'liq yoritib beramiz. Qani ketdik. Hurmatli obunachilar, syomkamizni boshladik mana. Bu yerda xudo xolasa 50 dona bor ekan. Bular Rossiya davlatidan keltirilibdi. Bu Qozog'istondagi masalan Rossiyadan keltirilgan. Bular asosan ko'proq Greyfordlar ekan. Qo'ng'iri katta bo'ladigan. Hozir mana shularni kattalarini ko'rasizlar, boqilyapti. Ularni ham ko'rsatamiz. Bular 50 ta sona. Vaksina nimalar bo'lganmi? Vitaminlari bo'lgan. Yashir bashir qorason nimalarga? Yemichlar joyida. Ham qilingan, hamma qog'ozlari bor. Hamma qog'ozlari bor, dokumentlari bor. Bular oyog'igami yoki tarozigami? Qanaqa ikkala taraflama kelsa bo'laveradi. Ikkala taraflama kelsa bo'laveradi. Donaga deysa, misol 7,5 milliondan 8,5 milliongacha tanlashga. Holatiga qarab, ha? Holatiga qarab 7,5 milliondan 8,5 gacha kami bor. Kami bor. 7,5 milliondan hurmatli obunachilar 8,5 million so'mgacha kami bor ekan. Eng kichigi qanaqa vazndagilar taxminan bilasizmi? Taxminan 190 mashlaqa. O'rtacha hisobda 220 kilolilar ekanda, ha? 220, 250 kilosi ham bor, majda to'qollari ham bor ekan, ajoyiblari. Xullas, oyog'iga kelishiladigan bo'lsa, 8,5 million so'mdan 7,5 million so'mgacha bo'lgan narxda kami bor ekan. Vaksinalari hamma yo'q bo'lgan ekan, akalarimiz o'zlari Rossiyaga borib, Rossiyadan keltirilibdi. Dokumentatsiya hamma yo'g'ini ko'rsatishar ekan. Boqilganini ko'rsataman sizlarga, вообще shikarni boqilgan, zo'r boqilgan. Kiloga qanaqa qo'yib beriladi? Kiloga 42 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. Bu ham kelishiladi, ha? 42 ming so'mdan taroziga uni ham kami bor ekan, kelishiladigan joy bor. Agar optim bitta oladigan akalarimiz bo'lsa, unga qarab ham kelishiladi. Bularning ichida eng yoshi 4 oylik ekan. Eng kattasi 8 oylik, 10 oylikka borib qolgan o'g'il ekan. Mana shular Greyford, toza Greyford mana. Tozasi. Tozasi o'sha Qozog'istondan Rossiyadan olib kelishdi akalarimiz. Nima deydi? Kami bor, kelishilgan hol. Dastlabkachi ko'proq olsa, qaygacha dastlabga qilib bera olasiz? Dastlabka ham vodiy bo'lib qilib bera olamiz. Vodiy bo'lib dastlabga qilib beradi. Voha taraflarga kelishiladi, texnika topib beriladi. Texnika topib beriladi. Muammo yo'q. Xudo xolasa hammasi sog'lom. Yashirga nimaga qarshi emlamalar bo'libdi. Hozir bular silos bilan anaqa somonni, makkani maydalangan solib qo'yadi. Bular nimani bersangiz yuradi o'zi bular. Juda xora bo'ladi o'zimizni olmalarga qaraganda. Angislardan ham keladimi xudo xolasa? Niyat bormi? Avliga ul angislardan, ha? Ketishiga qarab xudo xolasa olib keladi. Ketishiga qarab xudo xolasa olib keladi. Mana bular qachon keladi? Charchog'i bor ekan ozgina. Charchog'i bor. Charchoqlari bor ekan. Xudo xolasa 3-4 kun charchog'i chiqsa, mana ularimiz 250 kilo shuni atrofida keladi mana shular. Bularda asosan 20% shoqi bor ekan, qolgan 80% hammasi to'qol variantidan. Mana shoqi bor ekan. Mana shular 250 kilolar. Mana kattasidan ham bor ekan mana. Mana shular 250 kilodan oshiq. 300 dan ham oshiqmi bular? Oshiq. Xullas shu taroziga 42 ming so'mdan kami bor, optim oladiganlar bo'lsa unga qarab kelishiladi. Agar oyog'iga bo'lsa 7,5 million, 8 million, 8,5 milliongacha bo'lgan holatda. Hozir sizlarga eksklyuziv videoni ko'rsataman. Mana. Mana shularni boqilayotgan nima deydi? Novosa. Yoshiga yetibdi mana shular. Yoshiga yetgan 550, 600 kilo, 700 kilolik novoslar mana. Akalarimiz o'zlari olib kelishib boqishi, mana effektini bilishi olib kelishdi mana. Hamma har xil gapiraveradi, bo'lmaydi, ketmaydi, ko'paydi, rasvod. Ikki mahal yeydigina bular, ha? Nima yeyib berasak bularga? Xo'p,
Yemeye, künçere, şoka, kepek. Neç kiloydu bittesi bir günde? Bittesi 3 kilodan 6 kiloydu. 3 kilodan 6 kiloydu. Hazır şu mahalle. Şu mahalle de şuna kaydı. Çinaleydi hazır oradan iyi geldi. Taşkardeyle hazır ot yedi. 3 ay geçe ot yedi, kapta boğuladı. Kapta boğuladı. Ben kendisi gen bir yarım kilo aşına kalıp kaptalaştırdı. Sırf bu mesela neç ay oldu? Kaçı oldu boğulaganız gen? Hı, mesela boğulaganımızda 4 ay oldu. 4 ay oldu. 4 ay oldu. 330 kiloyla navaslarıydı. 330 kiloyla navaslarıydı gen. Bunlar sonralarda en kaptası diye bugün gen. En kaptası diye bugün gen. Xullas birinchi berishda 1 kilo 1.5 kilodan boshlab hozir mana 7 kilo 3 kilo o'sha omuqtasini kunjara o'sha sho'l hammasini omuqtasi 3 kilo a bittan keyin 3 kilo kechga va silos berilgan silosdan keyin yem berilgan ko'ryapsizlar mana a bitta dam olsak unaqa 2 mahal deydigan pachka bo'lib ketgan ovozlar orqalaridan ko'rsataman o'zimiz jaydarlar zo'r nima deganlarga o'zimiz jaydalar ham haqiqatda zo'r. Liboy molga mehr berib qarasangiz zo'r o'sadi. Lekin bular akalarimiz aytishadi, o'zimiz jaydalar kelganda bulardan katta edi deysha, hozir ko'rsatamiz ularni ham. Mana. Jaydalar olib kelganda bular kichikroq bo'lgan ekan, hozir jaydalardan bular o'tib ketdi deysha. Mo'nog'i mana pachka bo'lib ketgan jonivorlar. Ha. Bu harcha gibrid variantidan, bedoqlardan bozorga keladi, o'shandan tavsiya qilaman, olinglar. Nimaga deganda juda zo'r o'sibdi, mo'nlayqa. Hammasiga yana bir xil bo'lgan ekan, bu o'tib ketib qoldi mana. Qarichini ham qarasiz. Ha. 2 yarim qarich. 2 yarim. Ellab ketgan. Ellab ketgan. Bular tish buzgan yo'q. Ha? Tish buzgan yo'q hali bular. Mo'n qarang. Nimasa. Mana shuni ovozlar o'zimiz jaydarlar. Bulardan kattaroq bo'lgan ekan. Hozir endi bular ko'p bo'lib ketgan, vesti ham ko'p beradi bular. 350 kilo, 320 kilo go'sh beradi. Lekin o'zimiz jaydarlar ham o'sadigani, yeydigani bo'lsa zo'r ketadi. Ona yan gibrid variantidan ekan, sementlarga chatishgan, zo'r o'sgan. Shvetlardan. Xullas o'zimiz jaydarlardan hammasini boqishdiz. Sizga qaysiniz ko'proq yoqdi endi? O'sha boqqan. Shu rossiyskilar. O'sha ma'qul bo'lyapti. Greyfordlar, ha? Greyford, oq boshlar. Yaxshi o'zgardi. Xullas telefon qilaversa, nomerlarini opisaniyaga qo'yib qo'yamiz. Bu bag'da ham bor, bag'da endi nima degani, nima deydi? Sal kichikroqlari, bularga qaraganda yoshroqlari mana. O'zimiz jaydarlardan qo'y. Hammasini ko'ryapsiz. Asha rossiyskiy greyfordlar ahvol oldik. Chunki effekt yaxshi bo'lyapti bular. Effekt, ha? Yaxshi bo'lyapti. Go'sht protsent qanaqa beryapti? Go'sht protsent 52, 53, 55 gacha beraveradi. 55 gacha beraveradi, ha, boqishiga. Endi yemni qanaqa yeyishiga bog'liqda. Yemni quruq yegan bo'lsa, kiloga yaxshi kelaveradi. Agar atalar suyuqroq belingan bo'lsa, kiloga sal kamroq keladi. Xullas mana ko'rdilaringiz, kim kelib qolinsa, mana shu molga kelganda kelib ko'rib olib ketaverasiz mana. Boqilayotgan jarayoni bor, mana 4 oy bo'pti. 4 oyda mana shu holatga kelibdi. 330 kilolik, 320 kilolik novoslar bo'lgan ekan. 4 oyda mana shu holatga. Nomerni aytasizmi aka? Nomerni aytamiz. Ayting. 91 li. 91 li. 118. 418. 40 80. 40 80, ha? Yana bormi? Bor. Unisi ham aytavering. 2 ta 3 ta aytavering. 90 li. 390. 290. 20 04. Mana hozir betoqda mana bitta bor ekan. Telefon qilaverasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib yo'lida qilib kam bor deyshapti. Qilib berishadi. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqimsiz layk bosib boshqa gruppalarga podelisa qilib qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi syomkalarimizda ko'rishguncha rahmat.